Birovni shantaj qilaman deganda Alloh shuni shantaj qilib qo'yadi, ko'chaga chiqolmaydigan bo'ladi. Birovni aybini ochganda Alloh shuni aybini ochadi, kallasini ko'tara olmay qoladi. Chunki birovga yomonlikni ravo ko'rmaydi. O'zimizdan nimadadir past tabaqadagi insonni mensimasdan muomala qilmaylik. Sizni mensimaganda yana qayta aytaman, bu masalalarimizga bitta ikkitalari o'zlaricha bir tahlillar qilishibdi. Bunday tahlillar biz uchun bizda po'chag'am emas, xudo xolasa, kapeyka inshaalloh. Sizlarga men inshaalloh o'lgunimcha aytaman, sizni hurmat qilmaganda, sizni mensimaganda baklashgani qopqog'iga ham olmang. Bir tiyinga olmang. Mensimang, qo'lini uchun bersa, qo'lingiz uchun bering. Kamtarlik nima, siniqlik nima, odob nima men juda yaxshi bilaman. Uni o'rnida qiling. Noo'rin narsa xunuk narsa hisoblanadi. Kamtarlik, siniqlik degan noo'rin, noloyiq odamga qiling, xunuk bu. Chotini kelib, chap qo'lni cho'ntagiga tiqib olib, siz bilan ko'rishgan odam bilan nimaga siz oyog'ingizni juplab egilib ko'rishasiz?